Ipoteka orqali xarid qilsangiz bo'ladigan ushbu fayzli xonadonimiz zudlik bilan sotuvga qo'yildi. 9 qavatli binoning 5-qavatida joylashgan, umumiy yer maydoni 63 metr kvadratni tashkil etadi. Xonalar soni 2 ta. Санузел раздельный. Ushbu fayzli xonadonimiz uy ichidagi barcha jihozlari bilan sotiladi. Kirib yashashga tayyor holatda. Kadastr hujjatlari joyida. Kommunal to'lovlardan qarzdorlik yo'q. Gaz, свет, suv, internet uzluksiz. Qo'shnilari ahil, tinch mahallada joylashgan. Mashina uchun парковка si ham mavjud. Lokatsiya zo'r, infratuzilma qulay. Atrofida maktab, bog'cha, bozor, magazin, Korzinka judayam yaqin masofada joylashgan. Shoshiling, ushbu xonadonimiz judayam arzon narxda sotilmoqda. Tezda ekranda qoldirilgan raqamlar bilan bog'laning, narx-navosini kelishsangiz kelishtirib chiroyli narx qilib berishadi. Uyimiz aniq manzili Telegram kanalda.